Hammaga salom. Bugun Apple kompaniyasi noan'anaviy tarzda yangi iPhone 12larini taqdim qildi. Shu haqida bugun gaplashamiz. Qani, boshladik. Hamma taqdim qilingan iPhone'larda endi 5G ishlaydi. Birinchi bo'lib Apple boshlang'ich modellar haqida gapirib berdi. iPhone 12 va iPhone 12 mini. iPhone 12 da 601 dyumlik Super Retina XDR OLED displeyi bo'ldi. iPhone 11 bilan bir xil hajmda bo'lsa ham, yangi iPhone'ning ramkalari 11% ga ingichkaroq va 15% hajmi kichkinaroq bo'ldi. Ekran o'lchami ortdi va endi maksimal yorug'lik 1200 nitni tashkil qildi. iPhone 12 da avtomatik tarzda 5G dan LTE'ga o'tishni biladi. Batareya ekonom rejimida qo'yilgandi. Hamma iPhone'larda A14 Bionic protsessori bo'ladi. Bu dunyodagi eng tez nano chip. U 5 nanometrlik tex protsessorda qurilgan. U energiya tejamkorroq va A13 Bionicga qaraganda 40% ko'proq tranzistorlarni o'z ichiga oladi. Chipning grafik qismi 40% ga kuchliroq. A14 Bionic neyron hisob-kitoblarini yaxshiroq ishlaydi. Endi kameraga kelsak. Ultra keng burchakli kamera o'zgarmagan 12 megapiksel Q4 diafragmada, lekin asosiy kamera yanada ochiqroq diafragmaga ega bo'ldi. Bro 6 12 megapikselda. Yangi iPhone'lar Smart HDR 3G ga ega bo'lishdi. Bu narsa endi yanada realistikroq rasmlar olishga imkon beradi. Tungi rejim yanada yaxshiroq bo'ldi. Endi tungi rejim frontal kamerada ham ishlaydi, hamda time-lapse'da ham. Yangi iPhone'lar MagSafe ga ega bo'lishdi. Bu magnetlik tizimi endi simsiz quvvatlagich bilan ishlaydi. iPhone endi simsiz tarzda quvvatlanayotganda o'ziga qulay bo'lgan holatni topadi. Lekin menimcha ko'pchilikni xafa qilgan narsa bu komplektda naushnik va quvvat adaptori yo'qligi bo'ldi. Hammasi ekologiya uchun. iPhone 12 mini iPhone SE dan kichikroq, lekin u iPhone 12 da bo'lgan hamma narsani saqlab qoldi. Bitta OLED ekran kichikroq, 5.4 dyum va bu ham Super Retina XDR. Boshlang'ich narxlari esa $699 12 mini edi va $799 12 da. iPhone 12 sotuvga 23 oktyabrdan chiqadi. iPhone 12 mini esa 13 noyabrdan. Bundan keyin Cupertino'liklar 12 Pro va 12 Pro Max'ni taqdim qilishdi. Ikkala smartfon poladdan qilingan korpusga ega bo'ldi. Orqa qismi esa matovi shisha. To'rt xil rangi bor: oq, grafit, tillarang va ko'k. Yangi smartfonlar 5G tarmoqida ishlaydi va yuqori tezlik kerak bo'lmagan paytda avtomatik tarzda LTE'ga o'tishadi. iPhone 12 Pro va iPhone 12 Pro Max'da ham MagSafe tizimasini qo'llab-quvvatlashadi. Yangi smartfonlarning kamerasini ham yaxshilashdi. iPhone 12 Pro Max'da yangi teleobjektiv qo'shildi. 65 mm'lik fokus masofaga teng bo'lgan hamda 12 Pro Max'da matriçli stabilizatsiya qo'shildi. Boshqa muhim qism bu Apple Pro Raw. Bu tasvirga olishning yangi uslubi. Bu format iPhone'ning Pro versiyalarida bo'ladi va sal kechroq chiqadi. Yangi iPhone 12 Pro 4K 60 kadr sekundda videoni tasvirga oladi. Avtofokus lidar tizimasi yordamida ishlaydi. Bu tizim birinchi bo'lib 2020-yil qilingan iPad Pro'da bo'lgan. Lidar nafaqat AR, ya'ni qo'shimcha reallik uchun, hamda portret rejimida orqa fonni xira qilish uchun ham kerak bo'ladi. iPhone 12 Pro'ni boshlang'ich narxi $999. Bu 128 GB'da. 12 Pro Max esa $1099. iPhone 12 Pro 23 oktyabrdan sotuvga chiqadi. 12 Pro Max esa 6 noyabrdan sotuvga chiqadi. Hamma smartfonlar menimcha bizni sevimli malikada mavjud bo'ladi. Bugungi aytmoqchi bo'lgan narsalarim shu edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib kanalga obuna bo'ling. iPhone yoqqan bo'lsa esa sotib oling. Albatta bu hazil o'zimizni Xiaomi'dan qo'ymasin. Sizlar bilan Jasur Olayev bo'ldi. Yaqin yillarda ko'rishguncha. Xayr.